Unda dunyo menga keng edi. Onam bor uy go'yo jannatdek edi. Otamning soyasi tog'dan balanddek. Men esa beparvo, vaqtim ko'p edi. Yillar o'tdi, sochimga oq oraladi. Yuragimga armonlar joylanadi. Bir payt yo'llarimga ko'z tikkan zotlar endi tushlarimda holim so'raydi. Qani endi onam bolam deb tursa, qani otam yelkamga qo'lini qo'ysa, bor dunyo boyligini berardim ammo bir bora bag'riga bosib duo qilsa. Eshik o'sha eshak, hovli ham o'sha, faqat mehr to'la ovozlar yo'qda. Keldim ona deyman, yuragim ezib, sukut javob berar huvillagan uyda. Tirikligida qadriga yetmadim nahot, ish tashvishda botaveribdi hayot. Bugun bir og'iz so'z aytmoqchi bo'lsam, oramizda turar jimjit qabriston. Ey umrim shoshmagin, biroz sekin yur. Yuragim yaradir, qadamingni sur. Kecha ota-onam qarigan edi, bugun o'zim ham qaribman-ku axir. Dunyo bir mehmonxona, biz esa mehmon. Kimdir erta ketar, kim qolar hayron. So'nggi manzil tomon yo'l olganimizda na boylik hamrohdir, na uy ayvon. Shunday ekan mehni bugun ber inson, ertaga kech bo'lar qoladi armon. Tirikning ko'nglini tirikda ko'tar, qabrga yetib bormas kechikkan pushaymon. Bu she'rni dard bilan bitdim men tamom, har satri yurakdan, har so'zi armon. Ota-onam ruhiga aytib bir kalom, farzandingiz Otabek.